Shoh, tezlashgin. Ashula yozgani borishimiz kerak. O'rtoq, shu desang xursandman. Televizor yoqsang ham bir muhabbat tarixi, radioni yoqsang ham bir muhabbat tarixi, konsert yoqsang ham bir muhabbat tarixi. Qo'shiqlaring ham hit bo'lib ketdi. Shu desang, o'rtoq, qishloq to'ylarga sal narx qimmatlashtirsak. Og'ayni, shu odamlarga qiyin bo'lmasin deyman. Hey, hey! Shoh, G'iyos, turlaring, tur, sallani o'tirishingga qara. Ana u afg'onistonlik, ozarbayjonlik qiz bor-ku, Alsu, kelgan bizni qishloqqa. Ey, Rustam traktorchini o'g'li G'iyos qidirib yuribdi dedi. Man uzoqdan ko'zim qidirib yuradim, ey. Yo'q, ey. Jamani qidirib kelmagan. Man ko'zim bilan ko'rdim. Ana shu ko'zim bilan ko'rdim. Biz ruscha bilmaymiz-ku. Mana men bilaman-da. Ruschani biladi. Men ham znayu, znayu, znayu. Bravalimizda yurqani. Yuzingda tabassum qani, keldingmi mani qolgani, nozlanib turishingdan voy dod o'lamanda, voy dod yonamanda. Yuzimda tabassum ana, kelmadim seni ko'rgani, kerakmas yonishlaring, hofizcha qo'nishlaring, eshkimda olmag'in mana. Bu qizcha mani o'ldiradi, sevmagan joyimdan sevdiradi. Sevmadim boshida, yuragim toshida, yo'limdan ozdirdi mani. Bu yigit mani o'ldiradi, kulmagan qo'limda kuldiradi. O'zi xo'p yashidi, yuragi toshidi, baribir sevdi-da mani. Bo'lsang bo'lgin bittaginam, birga kutang ertaginam, bo'lgin mani erkaginam, bittaginam. Aldab ketmasligim tayin, qasam ichdim atayin, so'nyapman kun sayin erkaginam. Ishonmayman hech bir so'zing, mendan boshqa ko'pdir qizing, bo'lolmayman yulduzing, tushunmazing. Bo'lib yurma ovora ko'p, gaplarimga solgin quloq, do'st bo'lib qol yaxshi o'rtoq bo'laman. Bu qizcha mani o'ldiradi, sevmagan joyimdan sevdiradi. Sevmadim boshida, yuragim toshida, yo'limdan ozdirdi mani. Bu yigit mani o'ldiradi, kulmagan qo'limga kuldiradi. O'zi xo'p yashidi, yuragi toshidi, baribir sevdi-da mani. Bu qizcha mani o'ldiradi, sevmagan joyimdan sevdiradi. Sevmadim boshida, yuragim toshida, yo'limdan ozdirdi mani. Bu yigit mani o'ldiradi, kulmagan qo'limga kuldiradi. O'zi xo'p yashidi, yuragi toshidi, baribir sevdi-da mani. Nima bo'ldi? Nima gap? To'ymi? Alsu ketdi. Hazillashmagin. Rostdan ketdi. Voy, shunday chiroyli qizni qo'yib yubordingmi? Siqilmalaring. U Ozarbayjonga ketdi. Ha, mayli. Boshqa qo'shiq yozamiz. Yangi qo'shiq yozamiz. Ketdik. Qanaqa qo'shiq? Ketdik. Nima qilasan? Studiyani gaplashib qo'yganmisan? Ketdik. Bola, qani ketdik. Ha. Rostdan ketdimi? Ha, rul bu yoqda. Siqilib qolib shekilli. Alsu. Ey, G'iyos! Hayda. Siqilish kerak emas. Qani qo'shiq yozamiz. Bu muhabbat tarixi, tillarda bo'ldi doston.